Hamrohbek usta, hozirgi kunda endi klientlaringiz tomonidan navbat jalroq talab bo'lib turibdi. Oddiy xonami yoki обоя mi yoki оттенка mi? Endi to'g'risini aytavering, man endi savol berib turibman shunchaki. Endi ko'pincha оттенка talab bo'lib turibdi. Ha. Оттенка endi sal ko'proq ishlayapmiz. Endi odamlarga yoqib turgan va shu bo'lib turibdi hozir bu yerda. Shu mahsulot bo'lib turibdi. Xalqqa yoqib turibdi. Havo ham приятный chiqadi uy, effektlari ko'p, ham любой fakturalarni yasab ishlasa bo'ladi. Как обой degan. Обой dan gul bo'lsa, оттенка da masalan shu gulni chiqarib bo'ladi agar yaxshi usta bo'lsa, любой ustani gulini chiqarib bo'ladi. Sizlarga qiyinchilik tug'dirmayman оттенка ishlash. Masalan, ikki kishi bo'lib ishlab turibsizlar, azonda 8da ishni boshladingiz, kechda 10da to'xtatdingiz. Ikkingiz bir kunda tayyor devorlarni necha kvadrat оттенка?